Hamma gaz sorumluyken, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka Bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugün 18 avgust, hafta günüga Cuma. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotex oldiga mahallaga keldik. Tavakkal akamizni xonadonlarga assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Aka, qachamayapsizmi? Rahmat aka, ayyomlaringiz bilan. Rahmat o'zingizga ham aka. Yangi partiyalar kelibdi aka, bir ko'rib bizga qisqacha ma'lumotlarni bersiz aka. Bo'ldi, bo'ldi aka. Yuboring, juda dahshat bular aka. Hangi ekan dashinsa aka? Siz shu aka. Simjima, simjum dedim bular. Simjum aka bular, haqiqiy katta. Sora aka bular. Sora aka. Mana hurmatli obunachilarimiz ko'ryapsizlar. Soni nechta? 65 ta aka. 65 ta. Hammasi qo'chqor. Mana aka haqiqiy simjum, mana chashdan yasillashtirgan. Go'zal aka. Mana ko'ryapsizmi? Hurmatli obunachilarimiz, etini ham ko'rib qo'yaylik aka. Yaltillashni. O'tib shunchalik bo'lgan aka. Bular o'tdi yurgan. Mana semirishini ham ko'ryapsizlar. Keti qo'yib yuboribdi. Ey, turoninglar. Turoninglar. Mana hurmatli obunachilarimiz, ko'ringlar. Mana qora variantidan aka mana. Qora variantidan. Bu vashkot degani, dumbozmi mana bu. Vashkot desam. Bo'ladigan narsalar. Aka, qayerdan olyapsiz bu etingmi? Obunachilar. Ularga Tojikistondan kelyapti aka. Tojikistondan kelyapmi? Kerim olib kelasi kelyapti ularda. Bitta qora aka bular, bitta qora, bitta cho'ponni qo'ylari. Cho'ponni qo'ylari. Tojikistonda aka endi normalni qo'yib boqsa o'zi obunachilar biladi aka. Anarmani qo'yib boqishmaydi aka. Aka, gap kelganda aytib qo'yay, shaxsan dadamni o'zlari ham 10 ta qo'y olishgan ekan sizlardan. Bahorda olishuv dadasi. Bahorda olishgan ekan, Asilbekdan olishgan ekan. Asilbek ismini aytdi-da. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Gap yo'q. Aka, xudo xolasa u qo'ylaringizni aka video qilib olib kelaman. Bo'ldi aka, xudo xolasa. 1 million 400 ming olishgan ekan arzon vaqtida. Ha, qo'zilab, qo'zilab olishgan ekan-da. Kichiroq edi. Hozir aka 2 milliondan bergan ham yo'q. Gap yo'q, aka, barakasini bersin. Gap yo'q, barakasini bersin. Aka, gapni ochig'i 2 oy boqdim. Zo'r boqibsiz-da aka. 2 oy boqdim, shunaqa ayoqlar tepa turadi-ku nimada? Nima deydi? Qorada qilib, qorada qildi. Uni video qilib ko'rsatamiz. Bo'ldi aka, xudo xolasa. Barakasini bersin aka, biz xursandmiz aka. Obunachilar baraka topib aka. Mana aka, mana qarang mana buni. Chashdan haqiqiy simjum mana, yaltillash mana. Bad juni yo'q aka, junlar olingan mana. Bu shunday o'tib shunchalik bo'lgan. O'tib shunchalik. Shunday yem bersalaring, makka bug'doy berilsa, bu sort shunaqa endi hisorida aka, bari. Aka, necha oy boqish kerak buni tayyor qilish uchun? Endi aka, kimdir 1 yil sudiryapti-da yem bermasdan. O't. Ha. Gaz qo'yib qo'yayotgan, gazda uni tashlab qo'yadi. Qo'ymoq olmayapti. 1 yil kimdir 3 oyda tayyor qiladi aka, kimdir 6 oyda aka. Ha, ha. Endi qo'yda aldamasdan yaxshi yemini bersa aka, qo'y ham aldamaydi aka. Qo'y ham aldamaydi. Ha, endi o'ziga bog'liq necha oy boqishiga. Yemlar yaxshi bersa aka, 3 oy, 4 oyda tayyor qilsa bo'ladi. Shuna tez-tez aylantirib turgan yaxshi aka, vaqt o'tkazmasdan. To'ppa to'g'ri. Pulni ham qo'ydan umrini o'tkazmaslik kerak. To'ppa to'g'ri, gapingiz to'g'ri. Misol biznesni kuchaytirmoqchi, misol hamma foyda qiladi bo'ladi. Ha. Tez-tez buni yemlab, yangi-yangi olib aylantirgan yaxshi aka. Hurmatli obunachilarimiz, ko'ringlar, qo'ylar o'ta sog'lom, dastlabki xizmatlari bor. Hop, yemlamalari, yemlamalar qilingan aka. Yo'q, emlashlar qilingan yo'q aka. Biz qilganimiz yo'q. Olishadi, 2 kun 3 kun boqishadi-da, keyin bitta emlashdan qilib yuborishadi. A, bu yangi partiya dedingiz-da, hali ulgurganlar yo'q. Yo'q, yo'q, emlangan. Bu soppa sog'lommi? Agar misol kelishsa, emlashlarni qilib beringlar desa, doktor bor aka. Ha, qilib beradi. Emlashlarni qilib beradi, xizmatini berish o'zlari kelishib olishadi. Emlashlar qilib beraveradi. Aka, qo'ylar zo'r, gap yo'q. Buni pulda endi hammasi. Bo'ldi aka, dastlabki aka 10 ta bo'lsa O'zbekiston bo'ylab bor aka. 5 ta vodiy bo'ylab, mana shu Andijon, Namangan bo'lsa 5 ta bo'lsa qilib beramiz 5 bepul. 10 ta O'zbekiston bo'ylab bepul dastlabkamiz. Obunachilarimiz, qo'ylar bitta ko'rib olinglar. Keyin narxini so'rayman aka. Endi ortiqcha maqtash kerak yo'q aka, qo'ylar o'zi maqtash kerak yo'q. Sog'lom qo'ylar. Sog'lom qo'ylar. Bir hafta sinovi bor aka, yeb ichishga bir hafta garantiya berdingiz aka. Endi aka, mana shu 65 ta bor aka. Hammasini bir joyga bo'lsa 2 million 650 mingdan beramiz. 2 million 650 mingdan. 2 million 650 dan. Buni kammi bo'ladigani? Taqalgan joyiga tortish kerak yo'q. Hali prank qilib 100 ming o'tdim, eldan 400 ming o'tdim, hech kerak yo'q aka. Ha. 2 million 650 dan bo'ladigani? Ha. Agar hammasini olsa bir joyga. Ozmoz yo'l ham qilib beraman. Gapni kelib o'zingiz bilan gaplashib, aka. Telefon qilishaversin, gaplashaveramiz, aka. Mana obunachilarimiz, ko'ringlar, qo'ylar shunday olib yemlashga tayyor bo'ladi. Voy qottalik, qarang buni. Mana shunaqalari ham bor-da. 2 million 650 mingdan bular, ha? Optimga hammasi bir joyga. Tanlab olishsa, bitta ikkita yoki 10 ta olaman kimdir. Imkoniyat har xilda, hamma kimdir 2 ta olaman deydi. 2-3 ta, misol 10 ta tanlab olsa, katta kishi yig'ib narx o'zgaraveradi aka. Misol kattaroq olsa, narx qo'shiladi. Aka, telefon raqamni o'zingiz ham og'zimga aytib qo'ying, lekin 33-lik adashyapti. Adashyapti aka, 93-lik adashyapti aka. Bizga 33-lik, 33-lik 733 4343. Ana shu nomerga telefon qilishaveradi. 93-likka qilishmas, boshqa nomer ko'chib adashyapti. Adashyapti-da. 33-lik 733 4343.
Bo'ldi aka. Fonga ham qo'yib qo'yaman aka. Bo'ldi aka. Telefon qilish bo'ladi. Aka bo'layotganimi 2650 ming. Telefon qilsang aka, yo'l qilib beraman obunachilarga. Bozorda aka. Bo'ldi, gap yo'q aka. Ozmoz yo'li bu. Bo'ldi aka. Barakasini bersin. Gap yo'q, baraka. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilarimiz, ko'ryapsizlar, 2650 mingdan olib yemlagan tayyor turibdi mana, ko'ryapsizlar. Hakam qaray mana. Mana qara, jonim. Avto ket bunchalar kibdi. Go'zallar aka. O'zim ham o'zim bun qarayman. Ayiq polvon. Bu o'ta katta ekan. Tanlab olishga aka ozgina qo'shilar ekan-da bu. Tanlab olishga qo'shilar aka. Kichiroq narsa tushib beraman. 2650 dan. Ha. Hammasi bir joyga qo'yguysiz 2650 dan. Ozgina yo'l. Ustozim ham aytdilar mana. Barakasini berasan.